Assalomu alaykum, bizni kuzatib boruvchi qadrli obunachilar va tunikafon ustalarini qidirib yurgan qadrli do'stlar. Sizlarga oppoq fasondagi tunikafon kerakmi? Bo'lmasa shu ekranda chiqib turgan nomerlarga murojaat qiling. Eldan ko'ra arzonroq qilib beramiz do'stlar. Bu yerga hozirda Andijon viloyati Xo'jaobod tumaniga 220 kvadrat tunikafon ishlatganmiz do'stlar. 0.4 qalinligida 145 ming so'mdan barcha расход lar ichida qilib berganmiz do'stlar. Xo'p, agar 0.4 dan sal yuqoriroq bo'lsa, puli ham jinday arzonroq bo'ladi do'stlar. Barcha расход lar ichida qilib beramiz. Sizdan bir mahal обед, qolgan hamma расход ichida o'zimizdan bo'ladi do'stlar. Vodiy bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Do'stlar, xudo xohlasa hozir urfga aylangan, ya'ni trenddagi fason, oq rangli fasonda ko'plab hamkasblarimiz jinday qimmatroq qilyapti. Bizda brigada ko'p. Hozirda bir haftalik o'chirlarimiz bor. Inshaalloh bir haftada uyingizga tushamiz. Chiroyli holatda tunikafonlarni sizga yoqadigan qilib, sizga yoqqan fasondagi tunikafonlarni xudo xohlasa kataloglarimiz bor, tanlaysiz. Uyingizga yarashadigan fasonlarni albatta qilib beramiz do'stlar. Albatta murojaat qiling. Bizning jamoamiz xudo xohlasa birinchi o'rinda sifat, ikkinchi o'rinda narxni qo'yadigan jamoa. Xudo xohlasa ko'nglingizga yoqqandan keyin pul.